O'g'lim, man sizga hozir hojatxonaga tez-tez borish azobidan qanday qilib 2 kunda tuzalganimni aytib beraman. Videolarda ko'rib ishonmagansiz. Videolarda ko'rib ishonmaganman. Mana hozir shu haqida gaplashamiz. Hozir shu haqida gaplashamiz. Ko'pchilik narxini ham so'rayapti. Narxini ham aytib yuboraylikmikin videoni oxirida? Nima deysiz? Mayli. Bo'ldi, inshaalloh. Inshaalloh. Videoni oxirigacha ko'rishsa, hojatxonaga tez-tez borish azobidan qanday qilib 2 kunda tuzalish mumkinligini bilib olishadi, xudo xohlasa. Mana Hoji tog'amiz holati mana yaxshilanganligi uchun mana uyiga chaqirib, dasturxon yozib, mehmon qilishyapti. Videoni oxirigacha ko'ringlar, sizlarga qanday qilib shifo topganligi haqida gapirib beradi inshaalloh. Hozir qayerdamiz? Farg'ona viloyati. Farg'ona tumani Qo'rg'ontepa qishlog'ida. Sizni nima deb so'rashsa, sizni topishadi bu yerda. Rasul aka, Rasul hoji aka desa ham bo'laveradi. Rasul aka desa ham Rasul hoji aka bo'laveradi. deb shu yerdan so'rashsa, shu atrofdagilar, Ha, shu to'g'rimi? atrofda. O'zingiz bilan ham gaplashishi mumkin, Bemalol. to'g'rimi? Bemalol. Mana qanday qilib tuzalganingiz, Tuzalgan. oldingi holatingiz qanaqa edi, hozirgi holatingiz qanaqa, to'g'rimi? To'ppa-to'g'ri. Mana oldin siydik napori qanaqa edi, necha mahal chiqardingiz, necha yildan beri azoblanyapsiz, shuni qisqacha aytib bering hozir mana. O'zi bunday olib qarasak 10 yil bo'ldi bu boshlanganiga, mana tez-tez siyish boshlangan. Kechalari 3-4 marta edi, keyin 5-6 martaga borib qoldi. Uyqu yo'q hisobda endi 5-6 marta kechasi chiqqaningizdan keyin qish kunida ayniqsa ko'p kechqurun tun uzun bo'ladi-yu. Ko'proq 6, 7, 8 martagacha chiqib chiqardimda. Napor qanaqa edi? Napor вообще keyingi paytlarda shu 1 yil ichida napor yo'q hisobda. Hali odam g'ashiz bo'lib ketasizda, napor ming kuchansangiz ham shu tushadi. Chiqib ketsangiz turib yana istaydi, yana qaytib kelasiz. Mana Hoji tog'a ko'pchilik aytadi, men borishim bilan kelmaydi deydi. Kelmaydi, kelmaydi. Uzoq vaqt kutib o'tirish kerakmi? Nima? Endi Qanaqa iloji holatga yo'q, tushishadi? iloji yo'q, kutib o'tirasiz. Borsiz yana qaytib kelaverasizda, shuni qilmay ketsangiz yana qaytishga majbursiz. Kelib o'tib kelib qolgan o'sha kutib turasizcha, keyin keladi. Bu ham naporsiz, napor yo'q. Qiynalganga o'xshab haligi kuchanib to'liq chiqib ketmaydi. To'liq chiqib ketmaydi. Qolar ekan. U o'sha analiz topshirganmiz aytadi, tagida qolibdi. Ha, qancha qolayotgani chiqadi. Aytib berar ekan. Yana ko'pchilik aytadi, to'ylarga borishga uyalib qoluvdim deydi. To'ylarga borishsiz, to'yga borishdan oldin o'ylaysizda, qat'iy hojatxonasi yaqinroqmikin? Men bilgan joyingiz bo'lsa-ku, mahalla ko'yingizda bilasiz. Begonaroq joyga borib qo'ysangiz, shu xayolda ketasiz. Hojatxona ish qilib yaqinroqmikin? Shaharlarga borib qo'ysangiz ayniqsa, shu tez mashinada tushgan joyim shu hojatxona bor joyga tushayda, yaqinroq joyga. Unda ham bunaqa odam zarur joylarga borar ekan, Ha, zarur zarur emas bo'lsa, deydi. Yo deysiz, vaqt kelsa bir uzoqroq to'ylar, misol rayonlarga qarindosh urug'lar aytib qoladi. O'g'lim yo uydagilarga aytaman, shu bitta to'g'ayinib qoldi deb qo'yinglar. Deb bormay ham qo'ydimda. Xijolat Xijolat bo'lasiz, bo'ladi, ha. Sharoit Erkak bola qanaqa ekan sharoit deb bu qanaqa o'ylaysiz. ekan. Oxiri o'zimizni qori akamiz bilan, imomimiz bilan gaplashdimda shu to'g'risida. Qori aka, shunaqa vaqti kelsa shu tahoratdan keyin tomib qolyapti. Desam, endi aytish kerak, iloji yo'q. Ayollarga o'xshab bunday nima qo'yib oldikda. Pampersga o'xshagan. Pampersga o'xshatib 15 minut, 20 minut qolganda tahoratni olib masjidga boramiz. Yog'i bilan shu cho'zilib ketsa tez o'sha yerda endi namozni o'qigandan keyin ma'ruzaga o'tirmay chiqiladida hojatxonaga. Dushmaningizga ham ravo ko'rmaydi. Dushmanga ham ravo ko'rmas ekansiz. Ha, mana hali aytdingiz-ku, hojatxonaga kechasi 3-4 martalab chiqardim, kam bo'lsa 5-6 martalab 5-6 marta, chiqardim. ha. Uyqu bo'lmaydi-yu odamda. Uyqu bo'lmaydi hisobda. Uyqu Boshingiz bo'lmasa- garang bo'lib erta kunduzi Kunduzi, garangga ha, o'xshab shu haqida yuraverasiz. gapiring. Kunduzi shu kechqurun uyqu bo'lmaganda kechqurungi uyqu baribir boshqacha ekan, yaxshi dam olar ekansiz. Kunduzi hali Asabiy ham bo'lib qolganmisiz? Asabiy bo'lib, ha, Jirragi sal bo'lib. narsaga ham baqir chaqir, nevaralariga ham, o'g'ilga ham hatto gapirib yuborar ekansiz. Xudoga shukur, hozir o'zim ham sezib turibman haligi. Hozirgi holatingiz endi? Yo'q, unaqa haligi asabiylash, nima qilishlar yo'q. Endi ajab emas, shunday hammaga ham shu davolansin deymanda, shu azob chekib yurishmaslik kerak endi. Hozirgi holat Yashirib mana yurmaslik kerak. Naporlar zo'r, a? Napor yaxshi. Ha, hojatga Bemalol, tez bemalol. tez borish, Yo'q, unaqalar yo'q. ortiqcha tez borish yo'q. Hali tushat chiqmayapman deb bo'lmaydi. Bir marta, yarim marta. Hozir tun uzun. Sog'lom odam ham chiqadi-da. Ha, sog'lom odam ham chiqadi. Tun kechqurun uzun. Mana 8 soat, 7 soat, 9 soat endi bo'lib ketyapti-yu. Vaqtli yotib olsangiz bir marta baribir chiqilyapti. Hozir. Eng qizig'i, shu borishingizga keladi, to'g'rimi? Bor, ha, nima qilish yo'qda, borasiz, qaytib Mazza kelib qilib. Mazza qilib kelib Ko'pchilik yotaverasiz. aytadida, men hojatxonaga borishdan zerikuvdim, endi qachon hojatxonaga boraman ekan, bir Ana, mazza qilib bo'shanaman deb o'ylayman deydi. Sizda ham hozir shunaqadir? Shunaqa, xudo Ha, mana sizni hozirgi holatingizga havas qilayotganlarga shu videoga layk bosib qo'yishsin, ayting. Bittadan layk bosib qo'yinglar shu. Ya, tanijonlaring sog' bo'lsa, layk bosinglar va shuni ko'ringlar. Doktorga borib uchrashinglar, shunaqa kasali borlar. Yashirmanglar. Mana izohlarga Layk bosing, izohlarga yozinglar. Izohga qaysi viloyatdansiz, pastga yozib, mana siz mana Farg'onadansiz. Farg'onadan mana. Boshqa viloyatdan ko'rayotganlar bor. Bor. Yozishsa, xudo xohlasa, yaxshi bo'ladi. Bu videoni tanishlariga jo'natsin, xuddi shu dard bilan jo'natinglar, ha. qiynalayotgan gruppalari bordir, Qiynalib yurganlar do'stlari bordir, ha. Ko'p qiynalib tushunmaganlar ham borda, ko'rib turib, ha, bu ya ishoninglar, bu misol hojiga borib keldim, mana bir yil bo'ldi, xudo xohlasa, yolg'on gapirish yo'q. Man o'zim ham tushunmaganman boshida. Mana hozir boshimdan Necha oy o'tdi, ko'rdim, kuzatdingiz, bildim. ayting, necha oy kuzatdingiz? Ha, man nimani почти bir yil bo'ldiyu, 7 oy, aniq 7 oy kuzatdimda. 7 oy. Har kuni Shu kuzatdim. YouTube kanalida YouTube prostata kanalida, bezi prostata adenomasi. bezi adenomasini bir yil kuzatdim. Qarang, hozir Qirg'izistonda yo'q ekanda doktorlar. Ha, mana hozirgi kunda Xorazmda, Toshkent shahrida, Namanganda, Namangan. Farg'onada va Qirg'izistonda ham qilinyapti endi. Qilinyapti, ha. И Tojikistonda ham qilyapti. Chunki tojikistonliklar ham ko'p yozishdi. Ko'rdim Tojikistonda ham. Namanganliklar juda ko'p yozishgan edi. Namanganda ham ochinglar, Namanganda ham ochinglar deb. Endi xudo xohlasa, shu videoni qaysi viloyatdan ko'rishayotgan bo'lsa, hammasi oson. Oson, Kommentariyaga kommentariyaga kirib yozib turib, qo'yishsa. o'zini qaysi viloyatdanligini yozib qo'yishsa bo'ldi. Biz talabga qarab shu yerda ham filial ochishga harakat qilamiz, xudo xohlasa. Hozir mana shu videoni pastiga umumiy nomer yozamiz. Telefon qilsa ham bo'ladi. Qirg'iziston, Tojikistonliklar WhatsAppdan yozsa ham bo'ladi. Bo'laveradi, ha. Shu nomerga telefon qilishsa bo'ldi. Xohlagan filialga ulaveradi yoki maslahat berishadi. Yoki qanaqa analiz topshiray deb o'zlari so'rasa ham bo'ladi. Vrachlar telefonda olishadi, xudo xohlasa. Shunaqa ekan, Vrach ha. bilan maslahat olmoqchi bo'lsa, qo'rqmasdan telefon qilishsin. Bepul. Bemalol telefonni olishar ekan. Man oladimmi yo'qmi deb sekin o'zim Bemalol keldim. shu pastdagi raqamlarga qo'ng'iroq qilsanglar bo'ladi, xudo xohlasa. Men YouTube'da ko'proq shu 7 oy, 8 oy bo'ldida. YouTube'da sekin o'zi bilmasdim bunaqa telefonni, hani nimali telefonni. Keyin o'rgandim, o'g'lim olib kelib beruvdi Rossiyada yurib, shunaqa telefon o'rganib, tez tez shishni 3 kunda davolaymiz, tez tez 2 kunda davolaymiz degan nimalarni ko'rib, qiziqib. Boshida ishonmagandingiz. Boshida bitta ham ishonmadim, yolg'on bu, просто haligi reklama qilishyapti deb o'yladim. Hani Doniyorjon Ibragimov degan doktorni o'zini gapirtirishdi, o'zi ham gapirib beruvdi, telefon nomerlari chiquvdi, telefon nomeri orqali sentyabr, avgust oylarida bir bo'lsa telefon qildim. Keling klinikamizga dedi. Ha, Doniyor Ibragimov bilan o'zi bilan man bilan xohlovchi gap suhbat oluvchi nimalar dedi, bemorlar bo'lsa dedi, oldindan dedi, mana УЗИ qildirib olinglar, qon tahlilini qildirib olinglar, oson bo'ladi, balki operatsiyasiz davolash mumkin, balki tabletka bilan davolash mumkin degan fikrlarda aytuvdi. O'sha bo'yicha bordim. Orada bir ikkita domlalar chiqib gapirishdi, katta yosh, katta ulug' kishilar, domlaman dedi. Ishonmadim, domla ko'p ham yolg'on gapirmasa kerak dedim. Yana o'zimga o'xshagan bir ikkita qishloqdan bolalar, yigitlar gapirishdi. Misol, 60ga kirdim, 61gami kirdim dedi, mana 3 kunda davolanib keldim. Hech u ham ishonmagan ekan manga. Shu bir yil kuzatdim deyapti, u bir yil kuzatgandim. Demak, kanalga kirib hamma videoni ko'rib chiqdingiz. Hamma videoni ko'rib chiqdim, shu nimani, prostata bezi adenomasimi degan nima kanal. Kanal. Kanalga kirib hammasini ko'rib, erinmadim, ammo ko'r bir bosh ko'rib, dedim, bitta ikkitasi yolg'on gapirsa ham, qolganlari rost gapirar deb ishonch hosil qilib, shu Telefon qildingiz. Telefon qildim. Telefon qildim, keling mana shu klinikamizga, ko'ramiz, agar zaruriyat bo'lsa, operatsiya qilamiz, bo'lmasa tabletkalar bilan davolaymiz. Mana tog'a, Hoji tog'a, shu yerda men aytib ketay. Ko'pchilik mana videoda ko'rib olib, men borishim bilan shart operatsiya qilib yuboradi deb Ay, o'ylaydi yo'q. ekanda, lekin man aytaman, misol 10 kishi borsa, 10 kishidan bo'lsa bir ikkitasi Bittasi, yoki uchtasi uchtasi, operatsiya bo'ladi. ha, unaqa ekan. Qolgani уже tabletkalar bilan, o'zini holatiga qarab tabletka bilan davolanib chiqib ketyaptida. Andijonlik bo'ldi, mana bilan ikkita. Bitta andijonlik, bitta qirg'izistonlik o'sha Doniyor Ibragimovichga приём ga, o'sha hammamizda tahlillar bor, УЗИ bor. Turdik, o'sha kelishdi. Bir bosh yaxshi odam ekan, samimiy o'tirib, bittadan qabul qildi. Ko'pchilik, mana siz tushunibsiz. Ko'pchilik mana uyidan boriboq, men tekshiruvlari yo'q qo'lida, yo'q, ha. men Doniyorbek bilan uchrashishim uchrashishim kerak kerak deydi u. deydi ekan. Endi u ham Ha, Doniyor aka bilan uchrashgan bilan holat betingizga qarab aytolmaydida. Aytolmaydi. Qo'lingizda qog'ozingiz Qog'oz, bo'lishi kerak, tahlil, tekshiruvlar bo'lishi tekshiruv kerak. bo'lishi kerak, УЗИ, asosiy УЗИ tekshiruv, qon tahlil bo'lishi kerak ekan. Keyin ham Doniyor aka bilan shu qo'lingizda qog'ozingiz bilan borib ko'rsangiz, keyin shunga qarab Bu maslahat tunovini beradi. 10 kishi yig'ildik. Doniyor Ibragimovich keldi. Xuddi YouTube'da qanday ko'rgan bo'lsa, o'shanday yigit ekan. Samimiy. Samimiy, yaxshi, zo'r bola ekan deb gaplashib, biroz so'rashib, hol ahvol so'rashib, ne bittadan qabul qildi. Shu 10 kishi edik, oltitami, beshtamizmi, erta dori bilan dedi, bir oy dori ichib ko'rasizlar. Keyin holatingizni keyin ko'ramiz. Holatingizga qarab zarurat bo'lsa, ne operatsiya qilamiz. Bo'lmasa shart emas. Bo'lmasa shart emas operatsiya qilish, dori bilan davolayveramiz dedi. Shu bilan ne bir oy ichib ko'rdim, yana buni tez tez shishib qolaver, qatnashdan bezor bo'lib, shu nima bo'lib, baribir operatsiya qildirmasam bo'lmaydi deb o'zimga o'zim bordimda. Yana qayta bir oydan keyin borib uchrashib, endi baribir operatsiyani ham bo'pti, давай yoting deb qo'yavermas ekan. Rozilik so'rab, rozimisiz axir o'zingiz, bolalaringiz rozimi deb olib kirib operatsiya endi. Qanaqa bo'ldi jarayon? Operatsiya jarayonida dushanba kuni bordik, o'sha kuni kechroq qolgan ekanmiz. Ertaga ertalabga, обед dan keyin dedi, ovqat yemang dedi. Man kechqurun tozalab nima qilamiz dedi. Ertamanga shu soat 11larda bo'lsa kerakda, olib kirishdi. Beldan o'tkazishib, ichkarida hamshiralarga ham, boshqa doktorlar ham shunaqa haligi yaxshi Energiyaga kutib olishdi. to'la. Haligi xuddi bir operatsiyaga kirmagansiz, bir tomosha nimaga kirgandayda, qo'rquv degan narsa yo'q bo'lib ketdi. Man o'zim qo'rqib turuvdim, hech operatsiya qildirmaganman. Hozir ukol qilishdi belimga. Tushuntirdi, beldan pastingizni dedi, Sezmaysiz. Sezmaysiz, qo'rqmang deyishdi. Ho'p dedim. Yotqizishib bilan ukol qilishdi. Oyog'ingizni ko'taringchi dedi. Ne oyoq ko'tarolmadim oyog'imni. Ne bo'ldi dedi. Aytganida ne kulib keldi, haligi nimalar taqishib olgan. Tog'a dedi, televizorga qarab yoting dedi, televizor ko'rib yoting dedi. Mana sizni qiynayotgan narsada haligi gurr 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 deb turar ekan, hech narsani sezganim yo'qda. Lazer orqali. Ha, kamera lazer bilan. Lazer orqali hech narsani, televizorga qarab yotdim. Endi 20 minutmi, Yarim 5 soat minutmi, atrofida. Uzoq, yarim soat atrofida ne ana bo'ldi, qutuldingiz deyishdi. Shu bilan ne olib chiqishib yotsa, ertasiga ne ertamanda kelib, hoji tog'a, bo'ldi, javob deblar. Ko'pchilik mana 2 kunda yoki 3 kunda tuzalib qolishiga ishonmayapti. Ishonmayapti. Bu fantastika deb o'ylaydi. Man o'zim ham ishonmaganman bunga, bu bunaqa bo'lishi kerak emas, operatsiya qilinadiyu, yana tem bo'ladi, anesteziologlar nimalar qiladiyu, qanaqasiga. 5-10 kun yotish 5-10 kerak kishi deb yotish o'ylaydi. kerak, yotsa o'zim ham yotsam kerak deb o'ylaganman, 3-4, hech bo'lmasa bir 5 kun desam, 2 kunda Javob berdi. bo'ldi bemalol. Faqat dedi, bir oy shu Ko'p o'tirmaysiz. O'tirmaysiz dedi, yurishga Ruxsat. yotishga ruxsat, bemalol ovqatni yeb dedi. Mana xudoga shukur, bugun o'zi 20 kun, 22 kun qoldi. Mana og'riq pog'riq haligi bir xillar sal xonadadir, qon pon nima yo'q. Oldin Hech qayerdan teshib netgan yo'q. Oldin siydik напор ingiz qanaqa edi? Oldin mana shu 10 yil ichida qiynalganman, past edi напор, shu yonimga tushardi. Hozir mana operatsiyadan keyin, ha, haligi shlanglarchalar, nima deydi, kateterchalar qo'yishgan edi, ularni olishdi. O'sha doktorlar javob berishdan oldin ne hojatxonasi процедурный deganini ichida ekan, o'zlari boya turib, kiringchi endi dedi. Kirib, endi bemalol bo'shalaveringchi degandi. Endi tasavvur qilolmaysizda, shunaqa mazza qilyapmanki shu. Yo, rostdanmikin, shunaqa bo'ldimmikin deyman. Keyin qiynalmayman desam, kulib nima aytdi, xudo xohlasa dedi, xudo yolg'onchi qilmasin, umrbod ana shunday bo'ladi dedi. Endi boshqa qaytib bunaqa kasal bo'lmaysiz ham. Напор zo'r bo'ladi. Напор zo'r. Ha, shunaqa xursand uyga kelguncha javob berganmiz. 4 soat orada endi yaqa baqa bo'lib 2 soat, 3 soat o'tdi. Haligi tez tez yamamikin deb uyda ham o'tirdim, yo'q, endi majbur o'zim hojatxonaga bordim. Endi u yerda qancha ukollar qilishib yuborgan, osma ukollar, nimalar bilan o'sha kelishimdan oldin. Endi ko'p siysam kerak baribir dedim. O'sha haligi to'rtta siygancha oradan 3 soat, 4 soat o'tsa ham borib bir 50 gramm, 100 grammcha siydim. Keyin yedim. 2 soat, 3 soatdan keyin yana ataylab yana bordim. Borsam, напор shunaqa bo'larmikin desam, напор yaxshi. Endi ko'pchilik aytadida, Og'riq og'riq haligi nimalar yo'q. Oldin hojatxonaga borishga bezillab qolardim, Ha, to'ppa. Endi bo'lsa hojatxonaga borsam Ham mazza qilar ekansiz haligi, ham напор yaxshi, hech narsa qolmas ekan, qoldiq qolmas ekan. Ha, doktorlar rahmat, doktorlarga ham shunchalik o'qib, shunchalik odamlar davolab duosini olib yurishdi. Duosini olib, ha, shu ishlari haqiqatdan ham ishi ko'paygan shu nima Doniyorjon. Doniyorjon Ibrohimovga o'xshab nima Hayotjonni ham nimasi ko'paygan. Bir kun o'sha bizni ko'rdi, operatsiya qildi. Ertaga bu yerda bo'lmay, ertaga Qirg'izistonda bo'laman. Ha, bitta joy turmas ekanlar yo biz shunaqa hozir nima, mayli, Hozirgi bilan kunda Xorazmda, Toshkentda, Farg'onada, Namanganda и Tojikistonda, keyin Qirg'izistonda operatsiya qilishyapti. Ko'pchilik aytadida, bizni viloyatda ham filial ochinglar, ochinglar deydi. Biz endi qaysi viloyatda ko'p talab borligini bilmaymiz. Birinchi faqat Farg'onada edi, keyin namanganliklar shu YouTubedagi videoni kommentiga "Namanganda ham ochinglar, Namanganda ham ochinglar" degani uchun Namanganda ham ochilgan. Hozir endi shu videoni ko'rayotganlar qaysi viloyatdan bo'lsa, bo'lsa, kommentariyasiga o'zini viloyatini yozib qo'ysa, shu Ularga videoga ham bitta layk bosib qo'ysa, xudo o'sha yerda xohlasa, ham xudo xullas xohlasa u viloyatlarga Man ham o'shanga ochamiz. hayron bo'ldim. Andijondan keldishdida. Endi eng rivojlangan область bo'lsa, biz farg'onalarga qaraganda, namanganlarga qaraganda nima desam, yerda ham bor doktorlar, biz Doniyor Ibrahimovich Eng zo'ri degan. ko'rishimiz kerak deb nima qilishdida, manga aytishdi Mana ko'pchilik. siz 7 oy o'ylanib yurdim dedingizu. Shu keyin operatsiyadan keyin, holatingiz zo'r bo'lgandan keyin shu bekor ham o'ylanib yuribman degan hayol o'sha bo'ldimi? Shu man haqida vaqtliroq gapirib borishim kerak ekan o'zi. O'sha 7 oydan bir oy o'ylangancha, bir oy ichida borishim kerak, ko'rganimcha borishim kerak ekan. Endi baribir odam qo'rqar ekanda. Qo'rqar ekanda, haligi ikkilanadi. Ikkilanib rosa ishonch hosil qilib olay dedim, bu rostmi, yolg'onmi, hali ishonmaydigan, misol ishonmaydigan oddiy biz odamlar 2 kunda halisidan operatsiya qilib javob. Unaqa texnologiya borligini bilmaydida ko'pchilik. Bilmaydi, ha. U qanday qilib kesmasdan operatsiya qiladi deydi ko'pchilik. Nima, o'rtoqlarim kelib qoldi. Operatsiya bo'lgan ertasi juma kuni bo'lib qoldi, payshanba kuni ham bo'lsa, u tayyorlarida yonimda ishcha bor, hisobda qilib o'tirishdiyu, turaylik, turaylik, shoshilishib aytdim, manda hech narsa yo'q qildimda. Hali hayol man o'zim ham o'ylardim operatsiyadan Kateter keyin ulab qo'ysa kerak kateter deb. Ulab qo'ysa kerak. San bu eski o'sha ota bobolarimizda bir 30 yil, 50 yil, 40 yil yoqda shunaqa qilar ekan. Unda qaytadan ham bo'laverar ekan. Bu prostata bezi adenomasi, bu ikkinchi yurak, erkaklarda ikkinchi yurak degani ham Albatta. To'g'ri Lekin ekan. hozir ham qayerlardadir shu eski usul bilan operatsiya qilishyapti-da, shu kateter ulab, To'ppa-to'g'ri. boshqa shu qaytalanadigan operatsiyalar qilib. Hozir mana bu operatsiyada qaytalanish ehtimolligi 1%dan ham pastda, qaytalanmaydi. 99% garantiya deyaptiyu. Shunday. Endi 1% bo'lishi Ya'ni mumkin. ko'pchilik shu eski usulda operatsiya qildirgan, yana qaytalanadi, shunaqa bo'ladi deb o'ylaydi-da, lekin bu operatsiyada qaytalanish ehtimolligi juda ham past. Yo'q hisobda, past yo'q hisobda endi. Shunaqa. Xudo doktorlar omon bo'lsin, bola chaqalarni orzu havasini ko'rsin, hayajon yurak uni, ayniqsa Ibragimovich bu qayerdan nima bo'lib qolgan ekan, u dunyo O'zbekistonda shunaqalardan ko'paysin. Mana Hoji tog'a, ko'pchilik men borishimga operatsiya qilib yuboradi deb o'ylaydi, lekin boya aytdimu, misol 10 ta odamdan ikkitasi yoki uchtasi uchtasi, ha. operatsiya bo'lishi mumkin xolos. Qolganlarga holatiga qarab yo tabletka yozib berishi mumkin, tabletka bilan yaxshi bo'lib ketadi. Lekin ko'pchilik o'ylaydi. Shu meni ham operatsiya qilib yuboradi borsam deb o'ylaydi. Deb o'ylaydi. To'g'ri. Lekin uzoq kutib yurish, mana siz 7 oy kutdim dedingizu, kanalimizda bir oydan 1 yildan beri kutayotganlar bor. Uzoq kutib borish bu prostata bezi rakiga ham olib borishi mumkin. U endi uni davolash juda qiyinlashib boradi. Siz ham aytdingizu, andijonlik odam bilan birga yotdim deb, shuni gapirib bering. O'sha andijonlik nimangiz tahlil, qon analiz qilasi desa, man ahamiyat bermagan ekanman nimalarga, bilmayman man qanaqa bo'lgan ekan desam, manda shu ko'proq ballari chiqibdi, mandan analiz olib Toshkentga yuborishdi dedi. Toshkentdan kelsa, keyin operatsiya qilishar ekan dedi. Keyin bir ikki telefonda gaplashdim kelgandan keyin. Shu yerda man davolanyapman hozir ham dedi. Endi keyin yana bir orada telefon qilsam, uydaman, mani tabletka лечение nimalar bilan лечение qilishar ekan degandek qilib nima qilishdi, endi bilmayman endi javobi qanaqa keldi. Bu bunaqa bo'ladida, PSA analizi yuqori PSA. chiqsa, PSA analizi yuqori chiqsa, u prostata bezi adenomasidan biopsiya, namuna olib Toshkentga jo'natib, bu boshqa joylarga tarqab ketmaganmi yoki tarqab ketuvchi emasmi, shunga o'xshagan tekshiruvlarni Tekshiruvlar qilib, keyin operatsiya qilinadida. Shuning uchun ham ko'p o'ylanmasdan kelish kerak. Kelish kerak, borish Tekshiruvdan kerak. o'tish kerak, tekshiruvdan o'tish kerak. Asosiy Tekshiruvda tekshiruv ekan ko'rsatish birinchi, kerak. ha, to'g'ri. Yoki misol uchun boshqa viloyatdagilar bo'lsa, kelishi ham shart emas, shu pastdagi raqamlarga qo'ng'iroq qilib turib, men qanaqa tekshiruvdan o'tay, qanaqa analizlar topshiray o'zimni viloyatimda deb turib so'rab turib, shu tekshiruvlardan o'tib turib, keyin kelsa bo'laveradi. Yoki Telegramdandir yoki WhatsAppdandir analizlarni tashlab, mana meni holatim qanaqa ekan, bilib beringlar desa ham bo'ladi. Aytishib beraveradi. Ha, aytishib beraveradi. To'g'ri. Ko'pchilik kelib olib, hali qo'lida tekshiruvi yo'q, natijalari yo'q, men Doniyor aka bilan ko'rishishim Gaplashishim kerak kerak, ko'rishishim deydi ekanda. kerak deydi, ha, Doniyor aka ham keyin hijolat oladi, ho'p, men bilan ko'rishgan bilan baribir tekshiruvdan o'tish kerak, tekshiruv bo'lmasa qog'ozga qarab aytishim kerak, men holatini yuziga qarab turib aytolmayman deb Doniyor aka ham hijolat bo'ladi. To'ppa to'g'ri. Ko'pchilik xafa bo'ladi ekan, men borsam Doniyor aka yo'q ekan, boshqalar tekshiruv qilamiz dedi, men unamadim Unamadim deyishadimi? deb o'ylaydi ekan. Yo'q, birinchi tekshiruvlardan o'tib, qo'lida yaxshi dalil bilan keyin Doniyor aka bilan ko'rishsa, ishi bittada Ishi bitadi. Tezda bitadi ham, oson o'ziga ham oson. Qanchaki bu nimada o'sha nimalari boshlandimi, tez siyish yo bir bezovta qilish, orada qisilib qolish yo achish, tezda shu borish kerak ekan, kutmaslik kerak ekan. Shunday. Vaqt Qancha tez borsa, shuncha o'ziga yaxshi bo'ladi. Hali endi mayli, bir oy, yarim oy kutsa nimayu, bizga o'xshab 7 oy, 8 oy, bir yil burun boshlangan manda o'zi. YouTubeni ko'rish 7 oy, 6 oydan keyin ko'rish boshladimda man. Ungacha tushunmasdim man telefonda sensor. Mana shu prostata bez adenomasi YouTube kanaliga obuna bo'lib qo'yishsa, yangi videolar chiqadi. Har xil viloyatdan odamlar chiqaryapmiz. Mana kechagi kuni Chustdan tog'amiz chiqardik, ko'ribsiz. Ko'pchilik obuna bo'lishni ham bilmaydi. To'g'ri. Nima, shu Doniyor yuragimcha ketish siz nimangizdan ko'ruvdimda, shuni bilishmaydi. Подписаться degan joyini eshitsin, keyin siz nima joyini bitta ezib qo'ysa bo'ldi. Ha, keyin yangi video chiqsa boraveradi. Boraveradi deb. Shunaqa bo'ldida keyin menga. O'shanaqa Keyin topib o'rgandingiz. ko'raychi deb. Ha, o'rgan, endi bilmaganingizdan keyin qiynalgan. Shunaqa. Bilganlardan bir so'rash kerak. Подписаться qilish qayerda, nima qilish qayerda deb layk bosish. Bilmaganingizdan keyin bilib olsangiz, eng asosiysi shu boshlandimi o'sha nima, qanchaki vaqtli borsangiz, doktorga borsangiz, Ertaroq o'sha harakat ertaroq qilish kerak. borsangiz, Davosi ham qutulib- osonroq bo'ladi. Davolanish ham oson. Hamma tomonlama yaxshi bo'lar ekan. Shunaqa. Xo'p, yana gapirilmagan nima qoldi? Shu ko'pchilik bizga telefon qilishga qo'rqadi. Telefon qilsam ular meni operatsiya qiladi. Yo'q, telefon qilib, Bemalol so'rab, men qanaqa analizlarni topshiray, Topshiray, qanaqa ha. tekshiruvlardan o'tay. Shu o'zini viloyatida topshirsa ham bo'laveradi. Bu yoqqa kelish ham shart emasda. O'zini viloyatida topshirib, analizlarni Telegramdir, WhatsAppdir orqali jo'natib yoki o'zi olib kelib, o'zi bilan ko'rishmoqchi. Man hali aytdimmi yo'qmi, rost esimda yo'q, o'sha siz aytmoqchi, o'sha telefonda ko'rayotganimda o'sha nomer chiqqan edida. Keyin man telefon qilganman. Telefon qilib nima qilsam, ertaga ertalab 9ga keling, yetib keling, analiz qon, УЗИ, shu CD ham. Siydik analiz. CD ham topshirasiz, doktorlarimiz ko'radi, zarur bo'lsa operatsiya deydiyu, bo'lmasa dori bilan. Bemalol dori bilan bir лечение qiladi deb aytishgan. Man ham o'sha telefon, YouTubeda ko'rib, o'sha nomerga telefon qilib borganman. Shunaqada bo'lmasam qanaqa analiz topshirish kerak, qayerga borish kerak bilmaydida odamlar. Ha, to'g'ri. Misol uchun, buxorolik odam qanaqa klinikaga borib, qanaqa analiz topshirishini bilmaydi. Undan ko'ra osoni telefon qilib so'rasa bo'ladi. Shu o'ziga yaqin bo'lgan klinikaga borib, qanaqa analiz topshirish kerakligini aytishadi. Telefon qilishsa, topshirib, keyin ishi osonroq Oson bitadi. Demoqchiman. Oldini olish kerak endi. Shu haligi oldini olish ham endi shu shunaqa sezgancha harakat qilish kerak ekanda, kutmaslik kerak ekan bizga Mana, o'xshab. Hoji tog'a, sizni hozirgi holatingizga havas qilib, men ham shunaqa tuzalib ketay deganlar shu videoga layk bosib qo'yishsin, ayting. Shu videoga. Shu videoga layk bosib qo'yinglar. Manga o'xshab, xudo xohlasa, hammalaringga sog'lik, omonlik tilayman. Oldini olganlaring yaxshi, hamma narsani oldini olgan yaxshi ekan. Kommentariyaga Kommentariyaga yozinglar o'zinglar tilaginglarni, qaysi viloyatdansizlar, qaysi viloyatlarga filial ochaylik. Qancha ko'p talab bo'lsa, shuncha ko'p filial bo'ladi va sizlarga ham yaqin bo'ladi. Birinchi marta ko'rayotganlar bo'lsa, obuna bu bo'lib yolg'on emas, qo'yishsin. Obuna bo'lib qo'yinglar. Bu yolg'on emas ekan, bu rost, haqiqat ekan. Men ham qancha ishonmay yurdim. Man ishonmay yurdim, man 6-7 oy ishonmay yurdim bunga. Oxiri mana uchrashib, operatsiya qildirib, rostligini bildim. Shu Rost ekan. videoni pastida strelka bor, shu strelkani ustiga bosib, tanishlarga jo'natsa bo'ladi Telegram Bemalol, orqali, WhatsApp orqali, chunki tanishlar orasida ham shu dard bilan qiynalayotganlar ko'p bo'ladida. Ha, ko'p bo'ladi bunaqa. Yashirmaslik kerak ekanda, doktorga ochiq ochig'ini aytaverish kerak ekan borib. Analiz Keyin topshirib. ko'pchilik qo'rqadigan tarafi, hozirda mana jinsiy tomonlama yo'q bo'lib qoladi deydi, chunki yo'q. oldingi eski operatsiyalarda kommentariyada yozishadida, bunaqa operatsiya qildirmanglar, xotiningiz bilan dugona bo'lib qolasiz. Yo'q, Odamlarga gap. unaqa emas ekan. Unaqa emas, to'g'rimi? Unaqa emas. Unaqa emas ekan. Jinsiy Наоборот, yaxshi tomonga ekan. Yaxshi tomonga o'zgaradi. O'zgarar Mana, ekan. qog'ozga o'rab gapirishyapti, mana hech qanaqa uni minus tomoni yo'q. Minus tomoni yo'q. Yaxshilansa yaxshilanadiki, yomon tomonga o'zgarmaydi. Uni Doniyor aka o'zi ham aytishgan. Aytgan, ha. Shunaqa. Hozir yoshingiz nechida, tog'a? Hozir 68daman. 68 yoshdasiz. Mana, 69. 50 yoshli, 60 yoshliklar qo'rqib yuribdi. To'ppa to'g'ri, o'sha qo'rqmaslik kerak ekan. Ha, 67 yoshda bo'lgan, shuni nima bo'lgan bo'lsa, o'zi 10 yilcha bo'ldi. Bunga man yashirib yashirib, hech kim indamay, oxiri mana operatsiya qilmasdan davolanib ketsangiz bo'lar ekan, vaqti uchrashsiz. Shunaqa, xudo xohlasa.